Hunayn degan joyda musulmonlarga katta o'lja tushdi. Juda ko'p. Rasululloh o'ljani taqsimladilar. Taqsimlash vaqtida bir kun, ikki kun oldin islomga kirgan makkaliklarga ko'p berdilar. O'zlari boy, lekin ko'p-ko'p narsalarni beryaptilar, taqsimlab beryaptilar. Ansoriylar chetda turishibdi. Shunda ulardan biri aytdiki, bu taqsim adolatli bo'lmadi. Bu taqsim adolatli bo'lmadi. Ular kechagina biz bilan urushib turganida bugun bunaqa narsalarni olishyapti. Degan gapni aytdi. Shunda yo sahobalardan bittalari bu gapni eshitib, Rasul akram alayhissalotu vassalomni huzurlariga borib bo'lgan gapni yetkazdi. Shunda Rasululloh bir oz to'xtab turdilar-da, "Men adolat qilmasam, kim adolat qiladi? Alloh adolat qilmasa, kim adolat qiladi? Alloh Musoni rahm qilsin, bundan ko'ra ko'p azor qilganidi-yu sabr qilgandi." Musa alayhissalomni o'zlariga o'rnak qilib, achiqlari chiqib, haligi odamni jazolashga o'tmadilar. Menga yetgan bu azordan ko'ra Musoga kattaroq azor yetganidi-yu, faqat sabr qilganidi, men ham sabr qilaman dedilar. Ana halimlikni go'zal namunasi. Haligi odam tushunmaganida, bilmaganida, noto'g'ri qilganida, Rasulullohning qilgan ishlari hikmatida. Shuning uchun aytdilarki, aytinglar, ansoriylar to'plansin. Madina aholisi, Tub aholisi o'zlari to'plansin. Ularga biror kishi boshqa odam qo'shilmasin dedilar. To'planishib bo'lib, xabarchi keldi-da, to'planib bo'ldik hammamiz dedilar. Borib, hammangiz ansoriymisizlar yoki begona ham bormi dedilar. Mana u yigit singlimizning o'g'li deyishdi. Ya'ni singlimizning o'g'li bizdan bo'ladimi yoki chiqib turish kerakmi, otasi bizdan emas. Dedi, qavmni jiyani o'zidan bo'ladi, turaversin bo'ladi dedilar. Keyin o'tirib gap boshladilar. Ana shu bo'lgan norozilikni sababini tushuntirish uchun. To'g'ri o'lja bor edi. Bular yangi musulmon edi. Hali islom qalblarida uncha o'rnashgan emas edi. Shuning uchun bularga men saxiylik ko'rsatib, islomning farzini ko'rsatib, moli dunyo berib, qalblarini ulfat qilish niyatida qilgan edim. Sizlar esa meni yaqin do'stlarim sizlar. Ansorim sizlar. Sizlarga shuning uchun bermagan edim. Aytinglarchi, mana shu yerdan odamlar mol va dunyo bilan ketsa-yu, sizlar Allohning rasulini olib ketsanglar rozi bo'lmaysizlarmi? Ular pul, mol, tuya, qo'y olib ketishyapti. Sizlar rasulullohni olib ketyapsizlar. Yig'lamagan odam qolmadi. Hamma yig'lab dedi, ko'zini yoshi soqolini xol qildi. Bunday buyuk hikmatni haligi bechora ansoriy tushunmagan edilar. Shuning uchun rahbarlardan ba'zi bir, demak, tasarruflar chiqsa, zohirida qandaydir g'alati ko'rinsa, bu yoqda turganlar norozi bo'lmasligi kerak, chunki kattalar ko'p narsani biladi. Rasululloh ana shunday ishlarni qilganlar.